Hoş Sitoraxon. Qozog'iston qanday bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Bu safar juda ham ko'p ishtirokchilar, shunaqa qiziq. Lekin bilasizmi, Alisher, uyga borganda shunaqa zerikdim. Nima serial ko'ray, nima serial ko'ray? Qaysi uyga? Qaysi uyga? Menda ham shu savol. Qozog'istondagi uyimga. Qozog'istondasiz. Nima deylar? Azam bilaga. Shuncha gapni gapirdi, hech qaysi biri qiziq emas. Qozog'istondagi uyimga. Uy. Mamuraka bilan eng yaxshi ko'rgan serialim Ko'ngil ko'chalari. Ha, chunki ko'ngliga qarayman deb bu qizni. O'shanchu, siz mana ko'nglimga qarang, ko'chada qolmaysiz deydi. Mana shunga ko'ngil ko'chalarini ko'ramiz. Men ko'rdinglarmi o'sha serialni? Men Alisher Uzoqov. Birinchi o'sha debyut filmini. O'sha seriallarda boshlaganman-da. Rostdan. Shahida Uzoqova o'ynaganlar juda ham. Yo'q, o'tta juda ham ko'p aktyor aktrisalar bor. Alisher Uzoqov ham kichkina. Men o'ynaganman u serialni. Qayerda? Voy, Rano Yarashovani o'g'lini o'ynaganman. Ko'ngil ko'chalarini bilasizmi o'zi nima uchun ko'rardi? Nima uchun? Ashulasi uchun ko'rardi. Mana shu boshidagi boshlangan ashula, keyin o'rtasida serial. Kim bastalagan shu ashulani? A? Kim bastalagan shu ashulani bilasiz? Kim bastalagan bilmadim, lekin bizani sevimli xonandam u serialni bastakori sifatida ham Anvar G'aniyev. Nafaqat qo'shiqni kuylaganlar, balki o'sha serialda bastakor sifatida ham ular ijod qilganlar. Ha, Anvar G'aniyev ham bastakor, ham xonanda. Shu yerda bo'lsalar qo'llarni siqib qo'yardim. Siz faqat shu qo'shiq uchun ko'rgansiz. Albatta, menga yoqadi. Ko'chalari bisyor, bisyor. Biri nomat, biri abgar. Assalomu alaykum. Necha yil bo'ldi shu qo'shiqqa? Necha yil bo'ldi? 96 yil bo'lsa. Hozir hisoblab ko'ringlar, rasa matematik yig'ilgan. Hozir bo'ldi. Hozir 4 yil qilamiz. 5-chi yil. 6. 6 deylik. Necha 26 yil. Toshkentdan gapiramizda. Anvarjon G'aniyev bizga. Assalomu alaykum. Anvar aka, marhamat, xush kelibsizlar. Keling, joylashing. Anvar aka, keling, bu yerga o'tiring, to'rga chiqing. Nuqul mehmonlarni keling. Chiqarib qo'yamiz. Anvar aka, nima ichasiz? Suv, kofe, choy. Farqi yo'q. Nima bersangiz ichuraman. Ha, bo'ldi. Unaqa demang, Anvar aka, hozir ko'p narsa deb yuboradi. Anvar aka, sizga savolim bor. Endi siz hozir imijingizga keladigan bo'lsak, mana Alisher Uzoqov nimagadir taqlid qilayotganga o'xshayapsiz meni nazarimda. Boshingizda kepka, ko'zingizda ko'zoynak. Qolaversa, oyoq kiyimingiz ham ichingizdagi sviterga to'g'ri kelgan. Nima demoqchisiz bu gapingizni? Alisherman juda yaxshi ko'raman, o'zimni ukam. Aha. Ko'p ko'rsatuvlarga chaqiradi, majonidil boraman. Alisherga o'xshab kiyinib kelaydi bunda. Ilohim, Anvar akam yoshiga yetganda men ham shunaqa ko'rinishi niyat qildim. Anvar aka, sog' bo'ling. Sport bilan shug'ullanasizmi deyman? Ko'proq yuraman. Ko'proq yurasiz. Demak, mashinasini sotibdi. Yaxshi. Qarshi yana nima? Sizga maslahat bergan bo'lardik. Shu oxirgi payt kerkib ketyapsiz. Yana ikkinchi savolim. Faqatgina qo'shiqchilik tomonlama ketdingizmi yoki hayotingizda boshqa bizneslaringiz ham bormi? Yo'q, biznes yo'q. Rostdan. Voy. Faqatgina xonandalik. Qilmaganman, biznes qilmaganman. Faqat shu san'at. San'atkor. Bizi qiyin o'zi san'atkorlar bir qanaqadir biznesni yurg'izishi qiyin. Nimaga? Hozirgi kunda juda ham ko'p san'atkorlar biznes yurg'izishadi. Ko'pchilik to'g'ri, san'atkorlar biznes yurg'izishadi. Masalan, mening o'zimda ikkita biznesim bor. Yo'q, endi haqiqiy san'atkorlar demoqchiman, aytaman.
Doğru. Hayır, doğru. Almıştı mı diyeyim ben? Ne mi bu? Ne mi? Abi dekor yapardı bazı. Alişer Kulmurzaev. Ne mi? Mamur Uzakov, iltimas. Eğitim oranı almıştınlar. Lekin siz hazır, kendi yangiliği yaratken de yapmadınız. Mamurcan Uzakov bölgenler. Ve bizi kalbimizde yaşıyorlar. Beni Alişer ile bağlayıp durgenlerse, benim ismimle onun familiyası. Albatta. Albatta. Mamurcan Uzakov. Uzakov. Anvarjon aka. Labay. Endi biznesingiz yo'q ekan, faqat san'atda ekansiz. Xo'p, san'at yo'lida yana boshqa san'atni tanlasangiz bo'lardi-yu. Masalan, oladigan bo'lsak, aktyorlik mahoratini hech sinab ko'rganmisiz? Bu narsani men rejissyorlarga taklif qilmoqchiman. Ha, kinolarga olishsa, sizga o'zimga mos rollarda o'ynasam, men o'yna bera olaman, qo'limdan keladi. Lekin hali bironta taklif bo'lgan yo'q. Mana bizda Alisher Uzoqov rejissyorlik qiladi filmlar, oladi. Shaxsan men ikkita filmida o'ynaganman. Bo'lsa chaq. Kinolarda yoshimga mos masalan rollarga, lekin bajonid. Mening amakim bo'ydoq degan film olinmoqda yaqinda. Sitor yaxshilab qarang, kimga o'xshaydilar? Qaysi aktyorga o'xshaydilar? Bollivud aktyori ismlari esimdan chiqdi aktyor. Qaysi filmlarda o'ynaganlar? Qani ismingizni esingizdan chiqaring. Men hozir millionta film ko'rganman, qaysi birini eslayman? Bilmaysizmi? Yo'q. Ona kadar ko'rsatganimiz ma'qul. Ko'rsatinglar, bir qarang. Marhamat, diqqat e'tiboringizni monitorga qaratamiz. Voy! Ko'rdingizmi? Qarang. Ochkilari ham bir xil. Ko'zoylarimiz ham bir xil. Mo'ylov ham bir xil. Lekin sal, anvariga sal qarasangiz mana shunday. Qaraganimda o'sha ekanman. Faqat buni sochi yo'q, sizning sochingiz bor. Sochim, ha, yo'q, menda ham soch shunaqa to'g'ri. Hozir yo'q. Paytda bo'lgan, hozir endi o'xshash bor. Menga o'xshaydigan aktrisa bormikan? Sizga o'xshaydigani yo'q, Sitora. Men yagona vatanxo. Marhamat, Sitoraga o'xshaydiganini ham qo'yib beringlar. Agar o'xshasa. Unaqasi yo'q. Mana. Bu kim bilasizmi? Kim bu? Bu men o'zim-ku. O'zim emas bu, siz emas bu. O'zi. Bu Hindiston aktrisasi Priyanka Chopra. To'g'ri, o'tdi Priyanka Chopra bizda, Sitora Kobra. Ana, mana bu narsaga nima deysiz? Mana. Birligimni qarang. Mana nimam kobra. Yumshoqini, dunduqini. Mayli, xullas. Aktyorlik mahoratlarini ko'rmoqchimiz, Alisher. Hozir casting o'tkazamiz. Qani, Anvar akamni filmga olasanmi, yo'qmi keyin ko'ramiz. Bo'l, ko'ramiz. Qani bo'lmasam. Ko'ngil daraxti shartimiz bor. Ko'ngil daraxti. Ko'ngil daraxti, chunki ko'chalarga yaqin. Shunaqa. Bu shartni men tuzib kelganman. Qani, tubakdagi gullar. Demek Toshkentdan gapiramiz-ku, ko'ngil daraxti. O'rtoqlar. Demek Anvar aka, mana shu yerda bir-biridan ajoyib bir shartlar yozilgan. Faqat qaramasdan tanlashlari kerak. Bittasini tanlaysiz. Mana o'sha shartni keyin bajarishingizga to'g'ri keladi. Rozimisiz? Tayyormisiz? Rahmat. Qani marhamat. Ko'ngil daraxti. Qaramasdan ko'r olish kerak. Yuzingizni u yerga burasiz-da. Qo'lingiz bilan bir narsa qilib, ana oldingiz, oldingiz. Qani-qani. Bariki yul ana oldilar. Endi o'qing uni. Mehri Bekjonova. Nima? Nima ekan? Qo'ng'iroq. Ha, Mehri Bekjonovaga qo'ng'iroq qilasiz. Bering telefoningizni, mana bu. Ularni bizni ko'rsatuvimizga keyingi mehmon qilib, keyingi mehmon tariqasida taklif etasiz. Yo'q, mendan emas, o'zlaridan qiladilar. Ha. Keyin biz sizga yozuvda har xil so'zlar ko'rsatamiz. Siz o'sha so'zlarni qo'shib gaplashishingiz kerak bo'ladi. Mana sizga varaq. Assalomu alaykum. Alisher. Assalomu alaykum. Mehri opa. Labi. Ben Anvar G'aniyevman. Yaxshimisiz? Anvarjon, yaxshimisiz? Rahmat. Rahmat opajon, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshimi? Rahmat. Ijodlar bilan charchamay yuribsizmi? Xudoga shukr, o'zingiz yaxshimisiz? Sasha ham yaxshimilar? Xudoga shukr, rahmat. Yuribmiz, rahmat. Men bitta ko'rsatuv. Labi. Ko'rsatuvda boshlovchilik qilmoqchi edim, qo'yatuvdim. Ha, ha. O'shanga siz taklif qilmoqchiman, bir kirsovni olib kelsangiz agar uyda bo'lsa. Nimaga ko'rsatuv? Ko'rsatuv kerak bo'lakin. Toshkentdan gapiramiz degan ko'rsatuv bor-ku. Ha, ha, ha. O'zingiz taklif qilmoqchiman. Uydagi qovoq somsa qilsangiz, bir tog'ora mana bitta ko'pchilik ana qiladi. Operatorlar, operatorlar. Zo'rku. Sasha akam mana qalin bo'lsa undan ham yaxshi bo'ladi. Ya, hanım pişirdi. Ben bilmiyim ben. Sasha kim pişirdi? Sasha kim pişirdi? Ah, Sasha kim? Uydamla? Uydam ben.
Mayli, o sizden aylansın. Ha, hocam, sizden aylansın. Rahmet, rahmet. Kelasmi ko'rsatuvga xudo xolisa? Endi siz taklif qilganingizdan keyin qanaqa bormaymiz? Albatta boramiz. Rahmat. Cho'mich olib kelib olsangiz, o'zingizga cho'mich kerak bo'ladi o'sha syomkada-da. Cho'mich kerak. Voy. Ana nima xarimni ko'rasiz? Ha, xarimni ko'ramiz. Shu, o'shanga bu yerda qanaqa Sasha akamni ham taklif qilsak, o'rgimchak bor-ku anaqa. Spider-Man. Sen Spider-Man bor-ku. Shu kiyimlari bormi ularda? O'rgimchak odam degan anaqa bo'ladi. Nimalar so'rab turyapti, anvarjon? Shouda endi bu show programma. Bo'ldi, rahmat. Bo'ldi. Bo'ldi bo'lsam, mehribon, xursand bo'ldim. Salom deng, xudo xolisi chaqiramiz sizni. Chaqiram, telefon qilaman yana sizga. Imkon qadar olib boramiz, bo'pti. Qasam bo'laylik endi. Ben telefon qilib aytaman sizga. Mehrob. Xo'p, rahmat hamdan. Xo'p, rahmat. Nima bu? Sochsiz keling. Ya, uni aytsam tamom bo'ladi. Yaxshi bo'lardi. Yaxshi ham Mehrob hazilni tushunadigan ayol. Hozir boshqa aktrisa yo boshqa ayol bo'lganda eshitardingiz, eshitadingiz. Matematikaga qanaqasiz, Anvar aka? Lekin yaxshi o'qimaganman matematikani. Hozir endi osongina bir qandaydir misollar bor, faqat sal qiyinlashtiramiz holatni, ya'ni qo'shiq kuylab turib bu misollarni yechish kerak bo'ladi. Ha. Shunaqa. Sizga planshet, qog'oz, ruchka hammasini tayyorlab qo'ydim. Demak, Toshkentdan gapiramiz va navbatdagi shartga o'tamiz o'rtoq. Maktabda matematika fanida Anvar aka G'aniyev qanday baholarda o'qigan ekanlar? Kelinglar, hozir matematika faniga o'tamiz va men o'qituvchi bo'lib turaman. Anvarjon, uzr so'rayman, lekin menga Sitorani navbatdagi shart deyish juda ham yoqadi. Chunki bajarasizmi, yo'qmi, bajarishi shart. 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 Anvar aka? Ko'zoningiz berib turing. O'qituvchiman hozir. Ha, o'qituvchi. O'rningizga kirishim kerak. Marhamat, marhamat. Oh. G'aniyev. Labestos. Oldingi darsingizda. Oldingi darsingizda siz juda ham yaxshi matematika fanidan faol bo'lgansiz. To'g'ri, qo'shuv, ayiruv belgilarini juda ham yaxshi bajargansiz va bugun sizda yozma ish. Lekin jurnalda oxiri turarmidingiz? Oxirida. Men ham fe, oxirida turardim. Agar hozir matematika fanida yozma ish topshira olmasangiz, bugungi to'y pulingiz gonorarini menga topshirasiz. Sinf remonti uchun. Demak, shartni boshladik. Firoq to'lar bag'rim yonib, yurak seni so'rab. Ezar meni bu dardlar ezar. Tugar umidlarim tugar, hayollarim olib. Hasan yaprağıdık sevgim sana. Senden haber gele kaçan öyle gönlüm. Senden haber gele kaçan öyle gönlüm. Vaslin bana uzak, varır yolum tuzak. Yeter canım yeter bu dertlere. Vaslin bana uzak, varar yolum tuzak. Yeter canım yeter bu dertlere. Ah sevemem gözlerini, ah sevemem sözlerini. Ah sevemem canım seni. Sevemem gözlerini, ah sevemem sözlerini, ah sevemem canım seni. Topamadım. Boshqa gap yo'q. Endi yechilgan misollarni ko'ramiz. O'qituvchi tekshirish kerak bu. O'qituvchi tekshirish kerak. O'qituvchini o'zi bilarmikan buni? Shuni ham mening xayolimdan ham o'tdi shuni. Siz bering bu javoblarni. Javoblarni bering. Bugungi to'y gonorarim mendan deyaptilar aka. Shunaqa bo'ladi yo'q. To'xtab turing. Qo'liga shpargalka shu olibdi o'qituvchi sharmanda. Nima bo'lgan taqdirda ham Anvar aka, meni bolamni
misallarını hiç bir yani çünkü katta rahmet. Ne cahalet size balız? Çünkü hem alı. Hadi bir tıktası bazı yeter adam hele. Kinemilik. İki tıs kaptı. Bazı yaşlı oldu. Bollar bu vazifesini alıp gelip mihmanla ki şartlı bacartır zeybol erken. Hoş. O zaman stüdyomuz gelgen mihman soğuğa olmazsan ketardı. Şimdi mihman gelip ganararını hem verip ketedigen bu oldu. Siz de oku için kupayıp ketsin. Hoş. İkini ikiye kupaytırıp üçke koşamız. Cevap yetti. Birinci cevap top ve doğru. Aha. Bu ham to'g'ri. Lekin yechdingiz buni, to'g'ri. Yechdingiz, to'ppa to'g'ri. Va 72 ni 9 ga bo'lib 2 ga qo'shsa, muhimi yechganingiz. Siz 38 yozgansiz, ammo 10. Bir narsa hisobga olaylik, azizlar. Biz maktab bitirganimizga 20 yildan oshgan bo'lsa, Anvar akada undan ortiq o'quvchilarimiz bilan onalarimiz dars qilsa, otalarimiz albatta oila boqish, uy ro'zg'or deb ko'chib yurishadi, lekin qoyil. Shuncha yil o'tgan bo'lsa ham siz a'lochi o'quvchilarim qatorida qoldingiz. Anvarjon, gonoraringizni menga. Lekin baribir otingiz kelsin. Azgina minus chunki gonorar hisobi. Toshkentda gapiramiz ko'rsatuvida matematika fanidan Anvar G'aniyev 5 baho oldilar. Yana qanaqa rejalar bor? Agar adashmasak. San'at yo'lidagi-da rejalar. Ha, shunday shunday. Qo'shiqlarchi, yangi qo'shiqlar. Men qanaqa chiroyli qo'shiq. Men shunaqa yaxshi ko'raman shu qo'shig'ingiz. Mana biz maza qilib o'ynadik o'lga kirib. Bilaki etdi. Men ko'p etib yuraman. Menga ham qo'shig'ingiz yoqadi. Sevgi. Qo'shiq aytdim sevgan yarim to'yida. O'zim xafa sevgan yarim. O'zim xafa sevgan yarim. Iltimos davom ettirmang qo'shig'ini. Nega? Biz tushundik-ya qaysi qo'shiqlar. Xo'sh, nima bo'pti qo'shiqlaringiz? Men yaxshi ko'rgan qo'shig'im shu qo'shig'i yaxshi ko'rdim. Siz yaxshi ko'ring, faqat xirgoya qilmang. O'zim hafizni ikkinchisi bor. Faqat klip olinmagan uchun unaqa. Ana men klipga o'ynashga tayyorman, Anvar aka. Bo'ldi, mana yangi klipimiz yaqinda juda chiroyli qo'shiq olamiz. Faqat bittagina bo'ladi bosh rolda. O'g'il bola bo'lmaydi, faqat qiz bola haqida. Oq sevamanni kim bastalagan o'zingizmi? Anaqa chiroyli qo'shiq bo'lganingiz. Juda mazza qilaman shu qo'shiqqa. Hey, nima qilyapsizlar sizlar? Bizda shart bor. Yo'q, mana hozir suhbatlashyapman. Ya, suhbatlashaylik ozgina. Yana hozir g'aliga qo'shig'ingiz haqida. Sog'indim, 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 sog'indim. Seni jonim juda yomon sog'indim. Bu qo'shig'imni Ozarbayjonlik bir Nuri Selindirinji degan qo'shiqchi, ajoyib qo'shiqchi. Olib Ozarbayjon tilida aytvordilar. Ha. Aytvordilarmi yoki siz mendan keyin so'ramadilar, so'ramasdan aytvordilar. Ha, so'ramasdan. Sizdan ham o'g'irlashar ekan. 2-yil aytganda 13-yil aytvordilar. Endi ko'pchilik keyin menga e'tiroz bildira boshladi. Bu qo'shiqni o'g'irlagan ekansiz. Avtorlik shikoyatini berib pulini olamiz, gonorarni olamiz. Chunki yo'q, bu qo'shiqni mendan olibdilar. Men xursandman, chunki Ozarbayjonlar san'atini juda hurmat qilaman, juda kuchli san'atkorlar. Qo'shig'im yoqqan bo'lsa olibdilar, men xursandman. Umuman ijodingiz davomida nechta qo'shiq kuyladi va bastaladiz. Shuni sanamagan ekanman, lekin ko'pchilik xonandalardan ahamiyat berganmisizlar? Sanamagan, hech kim sanamaydi. Qiziq bo'lmaganmi sizga? Yo'q, faqatgina anu mehris oshib ko'proq yangi ijod. Menga endi hit bo'lgan qo'shiqlarim qiziqroq bo'ladi, chunki men qo'shiqlarim ko'pligidan. Siz deyarli ko'p qo'shiqingiz hit bo'lgan. Ha, juda ko'p qo'shiqlarim bor-u, lekin ichida eng hitlarini o'zim tan olaman, sababi chunki xalqqa manzur bo'ldimi, demak u haqiqiy qo'shiq bo'lgan. Men haqimda aytgan qo'shig'ingiz zo'r, menga yoqadi. Sevaman ko'zlaringni. Ovoz yetdilar. Sevaman o'sha menga atalgan qo'shiqlar yoqadi deyapman. Ha. Sitora degan qo'shig'im ham bor-ku. Bormi? Rostdan. Jonim sitoram, azizlar sitoram. Aytdim-ku. Go'zallarning ichinda. O'sha qo'shiq sizga bo'lsin, oq sevamanga teming iltimos. O'zi yaxshi qo'shiq. Ajoyib bir shartimiz bor yana. Keling, shuni bajaraylik. Siz e'lon qiling, ha. Xo'sh, bizda navbatdagi shart. Anvar aka, hozir bizning qo'limizda kartochkalar bo'ladi. Siz bu kartochkalarni xohlaganingizni tanlaysiz. U yerda savollar bo'ladi va siz tanlagan savolingizga javob berasiz. Marhamat, Anvar aka, bitta javob tanlaysiz, ketdik. Tadam. O'qimay turing. Oling, o'qimay turing. Marhamat. O'qimay. Javob sizga savol. Men tanlay. Xo'sh, o'sha savolni berasiz va javob ham. O'zi ishonasizmi yo'qmi? Sizlar savol deganingizda sitora tanlashini bilardim men. Men tanlay dedilar, bularman. Ovora ham bo'lganim yo'q. Anvar aka, ertalab ishga ko'p kech qolasizmi? Bu mening hayotdagi maqsadim. Tanlang javob yana. Rahmat. Hayotingiz eng oliy maqsadingiz. Siz ishga kech qolish. Bu maqsad sitorali eng oliy maqsadi. Yolg'on, yolg'on, yolg'on. Marhamat, navbatdagi javob. Sitora oling.
Men ham ko'k oldim. Xo'sh, Anvar aka, hamkasblaringizni iste'dodsiz deb o'ylaysizmi? Bu menga havo de zarur. Meyman buraka. Kenge. Birinchi bu yoqqa. Hamkasblarni iste'dodsiz deb bilasizmi? Bu menga havo de zarur. Bilish, ha? Albatta, men ularni bilish menga havo de zarur. Qani siz ham tanlang bittasini. Qara, o'qing. Anvar aka, uxlab yotganingizda xurrak yotasizmi? Oylik olganimda. Ay, juda soz. Keneye, xurrak otishlaridan bilsangiz bo'ladi qachon oylik olganlarini. Xurrak to'xtasa bilingki, pul tugadi. Anvar aka, gonorarsiz ishga rozi bo'larmidingiz? Ha. Buni yuristim bilan maslahatlashishim kerak. Qo'y, savolga javob to'g'ri keldi. To'g'ri keldi. Savolga javob to'g'ri keldi. Davom ettiramiz. Qani marhamat oling. O'qing savol. Anvar aka, sizni chalg'itish osonmi? Ha, siz chalg'itish osonmi Anvar aka? Afsuski yo'q. Savol. To'g'ri, lekin matematika shartida bunga guvoh bo'ldik. Anvar aka, didoz sizga. Aha. O'qing, o'qing. Zo'r savol keldi, shakar. Bu savol Alisher bilan Anvar aka xafa qiladi. Sizgacha xafa bo'lmaysiz. Sizgacha xafa bo'lmaysiz. Marhamat. Ma'mur aka. Paring kiyib yurishga munosabatingiz. Bunday imkoniyatni qo'ldan chiqarmaslik kerak. Bunday imkoniyatni qo'ldan boy berish kerak emas. Qo'ldan berib chiqarish kerak emas, yaxshi. Bu savolim javob tekki bo'ldi. Qara oling, oling marhamat. Faqat iltimos kulmasdan, jiddiy, og'ir bosiq bo'lib. Qani? Anvar aka, plagiat haqida fikringiz. Faqat bu yerda emas. Ha, faqat bu yerda emas. Boshqa joyda. Yana. 3-4 qani? 2-ta qoldi. Ijodingiz uchun hamma narsaga tayyormisiz Anvar aka? Ha, ijodingiz uchun hamma narsaga tayyormisiz? Agar bu hozir amalga oshish mumkin bo'lsa, bajonidan. Voy, yaxshi. Jiddiy haligi nima? Omadli insonligingiz shu yerdan ma'lum. Anvar aka, fonogramma haqidagi fikringiz. Fonogramma haqida fikringiz. Bu tabiiy-ku. Bu tabiiy-ku. Fonogramma tabiiy bu. Bitta hoziri. Bu tabiiy. Jonli ijro tabiiy emas, lekin fonogramma tabiiy. Qani so'nggi savol javob. Marhamat. Biror marta yo'l kira to'lamay avtobusdan tushib ketganmisiz? Ha, ko'p marta. Javob tutamiz. Javob berishga uyalaman. Qachon oxirgi marta avtobusga mindingiz? Yoki metroga minganimni orasini aytaymi? Ha. Bir oyla bo'ldi minganim avtobusga. Yaqinda mindingiz? Ha, mindingizmi yoki? Metroga chiqdim. Metroga, avtobusga, marshrutkaga ham chiqdim zotdor. Ishoning bilasizmi odamlar? Mana kim tanigan yo'q. Nimaga? Aziz aytmasizki, tanimadim, tanidim. Mana qanaqa bo'ladi. Odatda men ham chiqqanman bir paytlar edi. Chiqqanimda mana qanaqa bo'lgan. 3-4 ta qizlar yoki odamlar turatdi. Bir-biriga qara. Ya. Didan. Desa, keyin yonida dugona jinimisan, u emas, u avtobusga chiqmaydi. Bo'ldi, o'sha yerda. Yo, mani qanday maskani taqdim, qora ko'zoynagim bor, taqdim, kepkani taqdim, paltonimni kiydim, na qora. Turibman, men hech kim tanimayman. Mazza. Mazza? Demak, hurmatli tomoshabinlar, avtobusda, metroda, marshrutkada yurganingizda ko'zingizni kattaroq ochib, yaxshilab tikilib hammaga boqing, chunki Anvar G'aniyev juda ham ko'p marta marshrutka, avtobus, metrolarda yuradilar. Yaxshi ko'raman. Xalq bilan birga. Albatta. Xalq bilan birga deydilar-ku, lekin tanimasa mazza qilar. Keling, mana shu xalq bilan birga rasmiy ham tushiring. Hurmatli grajdanlar, uyingizdagi pullarni bankda saqlang. Agar sizda bo'lsa. Olib bo'ldim gonorarni, menga berib bo'ldilar. Tushunarli. Xo'sh, Shahlo, keling. Shahlo xon. Bizana fotografimiz. Oling bizni rasmga. Ay, ko'zim. Anvar aka, sizga rahmat kattakon. Rahmat, juda ham a'lo kayfiyat ulashdingiz. Matematikadan a'locha ekansiz. Buni ham guvohi bo'ldik. Va fonogrammaga qarshi parik taqishga qarshiligingiz yo'qligini ham bildik. Avtobus va metrolarda yurishingizni bildik. Azizlar, yana qiziqarli mana shunaqangi savollarga javoblarni guvohi yoki o'yinlarni guvohi bo'lishni xohlasangiz, Sevimli telekanalda dushanbadan jumagacha har kuni 22:15 da Toshkentdan gapiramiz ko'rsatuvini o'tkazib yubormang. Agar siz avtobusda Anvar G'aniyevga kimnidir o'xshatdingizmi? Bilingki, u Anvar G'aniyev. Yana ko'rishguncha, sog' bo'linglar. Hayr!